farzandimiz ham ona, ham otani mehri bilan katta bo'ladi, to'g'rimi? O'zi uchun bitta xonani yasatib qo'yamiz. Hali bu yangilikni dadajon eshitib rosa xursand bo'lsalar kerak, to'g'rimi? O'zi siz ham men bilan birga kirsangiz bo'lar ekan. Ha. Nima bo'lyapti sizga? Nomchi kayfiyatingiz yo'q. Yangilikdan xursand bo'lmaganga o'xshaysiz. Ha, yo'q, haligi ota bo'lishimni o'ylab to'g'risi hayajonlanib ketdim. Qanchalar xursandligimni siz hatto tasavvur ham qila olmaysiz. Lekin rostdan ham juda ham xursand bo'ldim. Rostdanmi? Endi hammani hayron qoldirib o'yinga tushib ketdim. Yo'q, unaqa deyotganim yo'q. Jahongir, sanmisan? Sanmisan, Jahongir? Assalomu alaykum. Ha, manman. Tosh bu yoqqa. Tosh dedim. Nima hamma ishlarni oldida baqirib kelyapsiz? Siz o'zingiz kimsiz, tanishsak bo'ladimi? Ismi Gulli dadasiman. Qaynotang bo'laman. Tushunarli. Xo'sh, maqsadga o'ting, nima muammo? Qalay, xizmatkor xotining yaxshi yuribdimi? Uni haqorat qilmang. Ismi Gul bilan 15 yil yashaganimiz hurmati. Asabimni buzmasdan chiqib keting bu yerdan. Qizimni xo'rlashga nima haqqing bor? Yo uni ko'ngli bo'shligidan foydalanyapsanmi? Ismi Gulni hurmat qilganingda uyingga kelgan xizmatkor bilan don olishib, mana qizimni xo'rlamasding. Uni himoya qiladigan hech kimi yo'q deb o'ylayapsanmi? Bu yerda baqirmang. Mani oldimga bekor kelibsiz. Biz Ismi Gul bilan hammasini kelishib olganmiz. Bu to'polonlarning hammasiga kechirdi. Menga qara, o'g'il bola. Xabarim bor. 15 yil farzand ko'rmabsizlar. Ajrashishlaringga qarshimasman. Bu hayot. Nimaga uyingga kelgan xizmatkor bilan don olishib, mani qizimni xo'rlading? Ko'chada boshqa ayol qurib qolganmidi? O'zingni shunchalik zo'rman deb o'ylayapsanmi? Menga qarang. Endi hozir sizni do'q popsizdan qo'rqishim kerakmi? Ha? Maqsad go'ting. O'sha xizmatkor bilan butkul aloqalaringni uzasan. Qizimdan borib, yalinib kechirim so'raysan. Aka, mani bu gaplaringiz bilan qo'rqita olmaysiz. Siz aytayotgan o'sha xizmatkordan men farzand kutyapman. Sizni qizingiz bera olmagan baxtni o'sha xizmatkor beryapti menga. Menga aql o'rgatmay qo'ya qoling. Men sizni yaxshi bilaman. Sizni ham ortiq joyingiz yo'q va bu yerga kelib menga aql o'rgatishingizni, nasihat qilishingizni umuman keragi yo'q. Sizni o'tmishingizni juda ham yaxshi bilaman. Men xotinimni qumorga tikkanim yo'q. O, ahmoq. Sen hali o'zingni men bilan solishtiryapsanmi? Men iflos er bo'lishim mumkin. Lekin qo'rqoq emasman. Qizlarimni yaxshi ko'raman. Ularni ichida eng yaxshi ko'rganim Ismi Gul. Sen uni xafa qilding. Buning uchun albatta javob berasan. Sen o'zingdan aqllini yasab olib, menga sakramagin. Agar miyyingni shariga kam bo'lsa, men o'zim joyiga sop qo'yaman. Bu ishni o'zim chorasini ko'raman. Ana u homilador xotiningdan ajrashasan. Tushundingga? Bo'lmasam, o'zim chorasini ko'raman. Jibriq. Iflos. Marras.
Farhoga, dadajonga aytdingizmi yangilikni? Yo'q hali. Mavridi bilan aytaman. Hozir yugurib kirib aytsam g'alati bo'ladi. Nimaga? Yomon xabar emas-u? To'g'ri. Lekin darrov kirib aytishga odam xijolat bo'lyapti. Agar oyim bo'lganlarida boshqacha bo'lardi. Mahzuna. Sizga bir gap aytsam jahlingiz chiqmaydimi? Qanaqa gap? Sizga aytgan yangiligimdan keyin negadir g'alati bo'lib qoldingiz. Xursandligingizni ham bilmayapman, xafaligingizni ham bilmayapman. Bu nima deganingiz? Axirman, farzandli bo'lyapman. Ota bo'lyapman. Nimaga xursand bo'lmas ekanman? Xursandman. Shunaqa xursandmanki, buni so'z bilan yetkazib bo'lmaydi. Bilmasam, menga shunaqa tuyulayotgandir. Sabina ham g'alati kayfiyatda chiqib ketdi. Bo'lmasa, bu yangilikni birinchi bo'lib unga aytgandim. Nega unaqa qildi, tushunmadim. Xuddi ma farzandli bo'lsam-u, unga og'irlik tegayotgandek. Nimalar deyapsiz? Qayerdan oldingiz bunaqa gaplarni? Ahmoqmasman-u. Uni kuzatib turib, o'zgarishlarni ko'rganimdan keyin aytayapman. Shuncha payt o'zim hech narsaga e'tibor bermagandek qilib yurdim. Mahzuna, siz hech narsadan xavotir olmang. Axir, o'zingiz aytdingiz-ku, alaqsirab chiqyapti dedingiz. Balki shuni ta'siridir. Mayli, hech qisi yo'q. Bu narsalar ham kimlargadir orzu. Bular ayolning qiliqlari, ba'zi injiqliklari. Eng asosiysi, Alloh bizni farzand ne'mati bilan siyladi. Mayli, men ketdim. Yaxshi qoling. Yaxshi boring. Yig'lamang. Nargiza nima qilayotgan ekan? Uyga ham bormadi. Qayerda yurgan ekan? Bitta uy so'radi. Bugun oberasan deb yoqam yopishgan yo'q. Axir u 15 yil kutgan farzandimni ko'tarib yuribdi hozir. Oyim yo opam aytgandek, boshqasiga uylansam, undan bola ko'ra olamanmi? Mana Ismugul bilan ham xashpash deguncha shuncha yil o'tib ketdi. Boshqasiga uylanib, u bilan ham yana 10 yil kutmayman ish qilib. Tayyor farzandli bo'lay deb turganimda, bunaqa jahl qilishim ortiqcha menimcha. Sekin-sekin gapirib, Nargizani o'ziga keltiraman. Unda o'ylab qarasan, xirt ahmoqlik qilyapman shekilli. Nargiza yomon ayol emas. Chiroyli, esxushi joyda. Alo. Alo. Yaxshimisiz, Nargiza? Ish qilib, o'zingizga kelib qoldingizmi? Men o'zimdaman. Siz o'ylab ko'rdingizmi? Nargiza, arzimagan narsaga arazlab yurish yaxshi emas. Xo'p. O'sha uy bo'lsa olarmiz. Siz uyga qayting. Jahongir aka, qo'ying. Munosabatlarimizni shu joyda nikoh o'qitmasimizdan turib to'xtata qolaylik. Nargiza. Ahmoqlik qilmang. Ahmoqlik emas bu. Shunchaki charchayapman. O'ylayverib boshim og'rib ketdi. Men o'z kunimni bir amallab ko'raman, Jahongir aka. Menga qarang. Bunaqa gaplarni qo'ysangizchi. Axir bu hafta arizamizga javob chiqib qoladi. Keyin siz bilan borib nikoh o'qitamiz. Nikoh o'qitgandan keyin muammo ko'paymasligi uchun to'xtataylik deyapman. Qanaqa tushunmaydigan odamsiz o'zi. Xo'p deb bitta gapga kiring. Mani ko'chada qoldiradigan bolam yo'q. Yaxshilab eshitib oling. Siz uchun bugun yana ZAGSga borib, tezlatinglar deb keldim. Ismugul bilan ham qayta ko'rishmaymiz dedim. Bo'ldi endi.
Ko'nglingiz xotirjam bo'lsin, uyga qayting. Jahongir aka, men qayerdasiz hozir? Biroz yolg'iz qolmasam bo'lmaydi. Menga manzilni tezroq tashab qo'ying, telefondan. Yo'q, kerak emas. Tashang deyapman sizga. Nargiza, qaysarlik qilmang. Xo'p, hozir tashab qo'yaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, rostchi? O'zingizga kelib qoldingizmi? Bekor kelibsiz, baribir siz bilan ketmayman. Siz shunday uylarda yashab, endi shu yerga o'zingizni va ko'rdingizmi? Siz o'zingizni o'ylamasangiz ham, tug'ilajak farzandimizning sog'lig'ini o'ylasangiz bo'lardi. Men o'yladim, siz ko'nmadingiz. Ayollarning noskarashmasi birinchi qurol desa hech ishonmasdim. Bugun bunga amin bo'lyapman. Endi sekin-asta ko'raveramiz shekilli. Bu shunchaki nozmas. Kelajagim haqida bir to'xtamga kelmasam, keyinchalik afsuslanib qolishdan qo'rqaman. Bilasiz, birinchi hayotimni aytib berganman. Xabaringiz bor. Yana xuddi shu xatoimni qilishni xohlamayman. O'zi shundan keyin turmush qurmayman degandim. Lekin nima qilay, sizni sevib qoldim. Siz bo'lsa, bitta gapimga menga baqirib xafa qilishni boshladingiz. O'sha uyni olib bermasangiz, mana shu yerda ijarada turaveraman. Nargiza, bilaman. Oldingizda aybdorman. Meni kechiring. Sizni xafa qildim. Axir sizga necha marta aytish kerak? Siz asabiylashmang. Xo'p. O'sha kundan beri mana o'ylab yuribman. E'lonlarni ham qarayapman. O'sha dugonangiz aytgan uydan ham ko'ra yaxshiroq uy topishga harakat qilyapman. Uy olib beraman. Faqat sizga emas uy. Farzandimizga bo'ladi. Va iltimos ozgina vaqt bering. Men ham 3-4 so'm yig'ib olay. Oldinda shifokor xarajatlari, yana o'zingizga kerakli bo'ladigan dori-darmonlar bor. Meni ham tushuning. O'zi tuzaymisiz? Ha, yaxshiman. Faqat sho'rbodringni sog'indim. Unday bo'lsa, bugun sho'rbodring yeymiz. Faqat bu yerga boshqa qaytib kelmang. Xo'p, yuring mashinaga. Ha, olgan narsalarni borlarga aytmay olib ketadi. Xo'p. Kechirasiz Ismigul opa. Kecha soliqdan kelishgandi. Do'konni hujjatlarni so'rashdi. Hujjatlar shu yerda edi-ku. Yo'q, biz qidirib topa olmadik. Men uni uyga olib borib qo'ygandim-ku. Juda ham zarilmi? Shunaqa deb aytishdi. Bo'pti. Men olib kelaman. Xo'p bo'ladi. Jin ursin. Shu uyga borgim kelmaydi o'zi. Ne iloj. Borishga to'g'ri keladi endi. Tezroq keling, xo'p? Albatta. Mayli. Yaxshi qoling. Tez kelishga harakat qilaman. Ehtiyot bo'ling. Xo'p. Yaxshi boring. Vaqtliroq qaytasiz-a? Ha, albatta.
Hoca enişte, ercanı var ketdi. Mahzuna xon ise uyda yolg'iz o'zi. Baribir maqsadimga erishaman. Hech bo'lmasa seni oilangni buzaman. Tak-tuki bilan yo'q qilaman. Sen haddan ortiq baxtli bo'lib yurishing meni jahlimga chiqaryapti. Uni oldida yayrab ochilib kulishlaring menga qilgan tabassumlaringni eslatyapti. Sen xiyonatkor, menga qanday yerkalangan bo'lsang, unga ham xuddi shunday yerkaliklar qilyapsan. Men esa bularga jimgina qarab tura olmayman. Endi hech bo'lmaganda oilang buziladi. Men sendan alamimni olaman Maqsuna. Ovozing chiqmay qoldimi? Qattiqroq baqir. Atrofdagilarni hammasini chaqir. Qo'shnilaring eshitsin. Keyin qaynotanga, eringa baqir chaqirlarni aytsin. Undan keyin ering bilan qaynotang kelib bizni ushlab olsin. Sen oilang buzilsin. Yo'qol! Ket dedim. Iltimos. Keta qolgin. Kema boshqa uyimga. Tinch qo'y meni. Nimaga keldik yana? Baqirma. Qancha baqirganing bilan baribir seni hech kim eshitmaydi. Nimaga keldik? Nimaga kelganimni mendan yaxshi bilasan. Asosiy maqsadim seni zo'rlash, senga shirqimli qilish emas. Maqsadim bitta. Seni yuzingni shuvit qilish, hammani oldida uyaltirish, qaynotangni oldida boshingni yerga egish. Shunda ering bilan ajrashsang, men maqsadimga yetgan bo'laman. Ungacha esa har doim yolg'iz qoldim deguningcha ro'parangda paydo bo'laman. Kerak bo'lsa senga tiz cho'kib kechirim so'rayman. Iltimos, ket uyimdan. Oilamni buzmagin. Axir sen ham opang, jiyanlaring bor-ku. Hech bo'lmaganda ona tuqqanu seni ham. Men onam. Sen qilgan ishni qilmagan. O'zing uchun javob ber. Agar ketmasang hozir o'zim biror narsa qilaman. Rahmat. İching. Boshqacha damlaysiz-da. Qoyil. Bugun ishlaringiz ko'p emasmi? İşler
unchalik ko'p emas. Nima? Yana shifokorga borish kerakmi? Yo'q. Shifokorga emas. Bir o'rtog'im uyning rasmini tashlagan ekan. Shoshilib ketdim. Nargiza. Hal hammasiga ulguramiz. Avval farzandimiz tug'ilsin. Sizni, farzandimni hamma orzu-havasini qilib beraman. Rahmat. Keyin farzandimiz manimcha bitta bilan tugamaydi. Hozir. Jahongir aka. Ismi Gulob aka keldilar. Ismigul? Ha. Nima qilay, eshik ochaymi? Hozir. Ismigul. Bir o'zimi yoki? Yo'q, bir o'zlari, bir o'zlari. Xo'sh. Mashinam tashqarida edi. Balki komandirovkaga ketganlar deb qo'yarsiz. Dam olayaptilar deb o'ylaymi? O'zingiz bilasiz. Assalomu alaykum. Ismi Gulob. Keling. Xo'sh, xizmat. Yaxshimisiz? Birikta hujjatlarim bor edi. Shuni olib ketishga keldim. Qayerda edi? O'zim olib beraman narsalaringizni. Olib chiqib beraman. Siz topa olmaysiz. Haligi uyga begonalarni kirgiza olmayman. Xafa bo'lmaysiz. Uning ustiga Jahongir aka ham uxlayotgandilar. O'zim kirib olib chiqaman. Alo. A, Farov, kelyapsanmi? Assalomu alaykum. Ha, hozir boryapman. Kechagi aytilgan narsalarni oldingmi? Ha, oldim, oldim. Ha, bo'pti, tezroq kel. Xo'p, bo'pti. Jamshid aka, iltimos. Nimaga meni bunaqa qiynayapsiz? Nimaga oilamni buzmoqchi bo'lyapsiz? Meni sharmanda qilmoqchisiz? Men ham o'zim xohlamayapman. Senga bo'lgan sevgim shu narsaga majbur qilyapti. Menga qilgan tabassumlaringni endi Farohga ham ishlatyapsan. Shirin so'zlaring faqat u uchun chiqyapti. Men chidolmayapman. Men chidolmayapman. Nimaga bu qiz ko'tarmaydi-ya? Yo, uxlab qoldimikin? Kerak bo'lganda telefonni ham ko'tarmaydi-ya? Mahzuna nimaga ko'tarmayapsiz-a?
Lekin siz umuman erkakning ishini qilmayapsiz. Siz o'zingizga notuz bergan oilani keliniga ko'z olaytiryapsiz. Bir-birimizga nomahrammiz. Halovatim yo'q, Jamshid aka, tushunyapsizmi? Har safar sizni ko'rganda yuragim qo'rquvdan to'xtab qoladi. Agar shunaqa qilaversangiz, to'g'risi, o'zimga biror narsa qilishim mumkin. Mahzuna! Mahzuna! Jamshid aka, axir... Yashirin, iltimos! Yashirin qoling! Iltimos! Mahzuna! Mahzuna qayerdasiz? Er. Ha? Ya, tavba qildim. Shu yerda turib chaqirganimni eshitmayapsizmi? Qulog'ingiz og'irroqmi? Tinchlikmi? Nega g'alati bo'lib qoldingiz? Nima? Biror narsa bo'ldimi, Mahzuna? Yo, oyizga biror narsa dedimi? Yo, yo. O'zim ovozingizni endi eshitibman. Nimaga qaytdingiz? Ha, sizga rosa qo'ng'iroq qildim, ko'tarmadingiz-ku. Telefonim ovozsiz bo'lib qopti. Ha, bo'pti, haligi stol ustida hamyonim qolib ketgandi. Shunga qo'ng'iroq qilgandim. Hozir keldim, chaqirdim, eshitmadingiz. Shuni olgani kelgandim. Unda hozir o'zim olib chiqib beraman. Ha, mayli, boring faqat tezroq chiqing. Xo'p. Mahzuna, shoshilyapman, iltimos. Hozir, hozir. Nima qilyapti? Yuramas. Mahzuna? Ha? Mana. Ha. Sizga ko'chadan biror narsa kerakmi? Yo'q, hech narsa kerak emas. Agar kerak bo'lsa aytavering. Xo'p. Menga nimadir demoqchimisiz? Mahzuna maziz yo'qqa o'xshaydi. Yotib biroz dam oling. Menga nimadir demoqchimisiz? Mahzuna! Mahzuna! Nima bo'ldi sizga? Hey, o'zingiz keling. Mani eshityapsizmi? Ha. Ko'zim oldi qorong'ilashib ketdi. Qolgan hammasi yaxshi. Agar maziz bo'lmayotgan bo'lsa, yuring hozir doktorga borib kelamiz. Yo'q, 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 yo'q. Hammasi yaxshi. Farzandli bo'layotganimizga hayajonlanayapman shekilli. Hozir siz aytgandek dam olsam, hammasi o'tib ketadi. Ha, yaxshi. Bo'lmasam yotib dam oling, xo'p? Xo'p. O'zingizga yaxshilab qarang. Ha, aytgancha, darvozani bunaqa ochiq qoldirmang. Ko'chada har xil odam bor. Tushundingiz-a? Aha. Kiring. Yaxshi, borib keling. Mayli. Assalomu alaykum, Jahongir aka. Va alaykum assalom. Siz dam olayotgandingiz shekilli? Dam hozir qahvaga tushgan edim. Ke? Qahva ichamiz. Nargizaxon juda ham yaxshi qahva damlaydi. Uzr. Sizlarni bezovta qildim. Do'konda bir ikkita hujjatlar qolib ketgan. Ishlarni olgani kelgandim.
Avvalo qosilla. Keling. Biror ortiqcha gap gapirmadimi? Yo'q. Uf. Jamshid. Jamshidmi? Yana qaytib keldim ekan. Nima qilsam ekan? Mahzuna, qalaysan? Opa, yaxshimisan? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Ko'chada turaveramanmi shunaqa? Uyinga? Ha, kiring opa, kiring. Keling opa. Keling, o'tira qoling. Hozir o'tirib turing, choy olib kelaman. Yo, shart emas, kelaver. Yo, opa, hozir. Xush kelibsiz opa. Shu ahvol. Ha, Mahzuna? Ahvoling yaxshimi? Ha, yaxshi opa. Rangingda rang yo'q. Yoki kuyov bola bilan biror nima oranglardan o'tdimi? Yo'q. Menga aytur agar oyimga aytolmasang. Bilasan, seni hech kimga xafa qildirib qo'ymayman. Yo'q, opa. Hammasi yaxshi. Mahzuna? Hozir Jamshidni ko'rdim. Ha? Jamshidni? Ha, o'tir, o'tir. Qayerda ko'rdingiz? Ko'chani boshida. Uyinga kelyotsam, u ketayotgan ekan. Ha, biznikiga kelgandi. Aytgandim-ku, dadajonni haydovchisi deb. Shunga dadajon jo'natgan ekanlar. Borib, pul olib kelgan deb. Menga qara. Uni mashinasi yo'qmi? Yo'q. Mashinasi bor edi. Unda nega? Yo'q keldi. Opa, qizimsiz? Mashinada keladimi? Taksida keladimi? Menga nima farqi bor? Pul so'radi, olib chiqib berdim.